assalomu alaykum do'stlar hozirgi kunda tez yurar mashinalarga qiziqmaydiganlar kamchilikni tashkil qilishadi ayniqsa katta shaharlarda yashaydiganlar motorlar ovozini tez tez eshitib turishadi ba'zilar esa bu mashinalarni sevishini yashirib o'tirishmaydiba'zi odamlar borki bu mashinalardan o'zining nafratini yashirib o'tirishmaydi bu videoda siz bunday mashinalar bilan sodir <laughs> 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 şey bo'lgan bir qancha qiziqarli voqealarni ko'rishingiz mumkin bu yaxshi emaski bezbol toyog'i bilan kimningdir mashinasiga zarar berish bu mashina haydovchisining reaksiyasi bir muncha tushunarsiz chunki bu ikkita yigit ishining noto'g'ri ekanligini tushuntirish o'rniga o'z mashinasining oynasini beybol toyog'i bilan sindirdi yo'q yo' yo'q oh, bu videoda siz ko'chada harakatlanayotgan velosiped haydovchisini ko'rishingiz mumkin aniqki u orqadan kelayotgan lambordjini mashinasini ko'rmadi va uni o'tib ketishiga imkoniyat yaratmadi bu qiziqarli videoda siz notanish kishining hech qanday sababsiz lambardini mashinani zararlaganini ko'rishingiz mumkin lekin nimaga bunday qilganini tushuntirish qiyin bu nosafliki agar mashina hech kimga zarar yetkazmasdan jazolansa bu videoda bir yigit mashinaga ichimlik to'kdi va mashina fasadiga zarar yetkazdi balki bu ish unga zavq bag'ishlar lekin u mashina ta'mir uchun qancha ketganini o'ylamaganligi aniq bu videoga e'tibor bersangiz Ferrari ga kimdir tuxum uloqtirganini ko'rishingiz mumkin bu mashinaga bunda e'tibor albatta achinarli agar kimningdir uyi yoki ish joyi yonida sport mashinalari maydonchasi bo'lsa hamma ham uni video yoki rasmga olishni xohlamaydi albatta kimdadir negativ xatti harakatlar bo'lishi mumkin bir yoki bir nechta marta bu mashinalar shovqiniga hamma ham toqat qilishi mumkin lekin har kuni bu takrorlansa hammani ham asabi bardosh bermasligi mumkin ba'zi bir haydovchilar borki e'tiborsizligi sababli o'z mashinasiga zarar yetkazadiokok bir qarashda bu kishi jinniga o'xshab ko'rinishi mumkin lekin u bu yo'l bilan xitoy servis markaziga o'z norozichiligini ko'rsatib qo'ydi har kimning ham jahli chiqishi mumkin katta pulga mashina sotib olib ozgina vaqtdan keyin uni yana motor remonti uchun ustaxonaga topshirsa bir qancha vaqtdan keyin u yana bildiki nafaqat motorida mashinaning boshqa qismlarida ham nosozliklar bor <laughs> aziz do'stlar kanalga obuna bo'ling va albatta video haqida o'z fikringizni komentariyada qoldiring